assalomu alaykum efirda mayoq padkastining uchinchi soni va boshlovchi muhammad javohir bu podkastda dasturlash haqida va uning atrofidagi sohalar haqida gaplashamiz va turli xil savollarga erkin ko'rinishda javob beramiz frontend dasturlashni o'rganayotganlarda ko'pincha javascript qismiga kelganda biron bir frontend kutubxona yoki framworkni tanlashda ikkilanishlar bo'ladi hozirda eng ko'p mashhurlikka ega bo'lgan viu angular yoki react js kutubxona va frameworklaridan birini tanlashda qaysi birini tanlasam ekan qaysi birisi menga mos bo'ladi degan savollar ko'p uchrab turadi va bu haqida youtubeda ko'p videolar olingan va hamma o'z fikrlarini bildirib chiqqan shaxsiy fikrimni bildirishga harakat qilib ko'raman birinchi o'rinda biron bir dasturchidan so'rasangiz u xoh angularchi bo'lsin xoh vi xoh reaktda ishlasin u albatta o'zi uh, tomonga tortishi mumkin bo'ladi suhbatni ya'ni biron uh, bir ishda işte, ishlayotgan işte odam işte o'zi ishlatayotgan instrumentni albatta yaxshi ko'radi shu tufayli o'sha instrumentni tanlagan va u uh, qaysi darajada bo'lsa ham o'zi ishlatayotgan işte instrumentni sizga tavsiya qilishni boshlashi mumkin bo'ladi ba'zida endi hammada ham bu narsa uchramaydi uh, biron bir framwork eng zo'ri biron bir frameworkdan uh, yomoni yo'q yoki shunga o'xshash mutlaq so'zlarni mutlaq fikrlarni berishga harakat qilishadi aynan shu holatda bu fikrlarga qo'shilmagan bo'lardim har bir instrumentning o'ziga xos qulayliklari yoki noqulaylik kamchilik tomonlari bor bo'ladi aynan shu narsalarni ko'rib chiqib internetdan biroz izlanib shundan so'nggina kutubxonani tanlashni tavsiya qilgan bo'lardim undan tashqari biron bir javascript kutubxonasini tanlayotgan paytingizda o'zingizga yoqadiganini tanlang misol uchun react js eng yaxshisi deyishadigan bo'lsa yoki react JS, .js ni yani ko'p kishi tavsiya qilayotgan bo'lsa uni ishlatishni boshlaganingizda sizga u nisbatan murakkab tuyulishi mumkin misol uchun menga shaxsan Vue js kirib olish ya'ni o'rganishni boshlash uchun nisbatan osonroq bo'lgan chunki unda juda ham ko'p sozlamalar kerak bo'lmaydi aynan shu usulda Vue JS ning boshqa qismlari menga qiyin tuyulishi mumkin React JS reatj react js bo'lsa boshida qiyin bo'lsa yoki Angular boshida qiyin tuyulsa undagi keyingi ishlarimiz oson bo'lishi mumkin o'zi umuman olganda o'zingizga eng yoqqani va o'zingizga qulay bo'layotganini tanlaganingiz yaxshiroq bo'ladi endi sizda ikkilanishlar ko'p bo'layotgan bo'lsa aynan shu frontend kutubxonalaridan birida bir necha loyiha tuzib ko'rishni tavsiya qilgan bo'lardim misol uchun angularmi vieumi viumi reactmi yoki angular bilan react, react orasida ikkilanib turgan bo'lsangiz ulardan har birida loyiha tuzib ko'ring loyiha katta bo'lishi shart emas soddagina oson loyiha bo'lsa ham bo'laveradi men tavsiya qilgan bo'lardim Uh, misol uchun ko'pchilik do list ya'ni vazifalar ro'yxatini tuzishni harakat qilib ko'rishadi undan tashqari yana g'oyalar kerak bo'ladigan bo'lsa yangiliklar agregatori saytini tuzing foydalanuvchi biron bir maydonga mavzuni kiritsin va shu bo'yicha eng so'nggi ma'lumotlar eng so'nggi yangiliklar unga ko'rinib tursin bu uchun siz news api nuqta org saytidan foydalanishingiz mumkin agar yangiliklar emas boshqa mavzu bo'yicha qilmoqchi bo'lsangiz men kinolar mavzusini tavsiya qila olaman omdv api nuqta com saytida kinolar haqidagi deyarli barcha ma'lumotlar saqlangan va shu asosda siz biron bir foydalanuvchiga eng mashhur kinolar yoki biron bir yoqtirgan mavzusi haqidagi kinoni topish imkoniyatini yaratib beruvchi kichkinagina loyihani tuzishingiz mumkin bo'ladi va aynan shu loyihani tuzish davomida siz birinchidan o'zingizning portfoliongiz uchun yaxshi bir qiziqarli loyihani qo'shayotgan bo'lasiz va ikkinchidan haligi ikkilanib turgan joyingiz viumi reactmi yoki angularmi shulardan birida qaysi birini tanlasam ekan degan savolga o'zingiz uchun to'g'ri bo'lgan javobni olishingiz mumkin bo'ladi e'tiboringizda mayoq podkast bo'ldi o'zingizni qiziqtirayotgan dasturlash va uning atrofidagi sohalar haqidagi fikrlaringiz xabarlarni yuboring yoki savollaringizni yuboring keyingi sonlarda u haqida erkin gaplashib ko'rishga harakat qilamiz sog' bo'linglar